Hayot bu o'tkinchi umr ekan, undagi baxt va g'am taqdir ekan. Sinovlarga ko'nikib yashash hammaga qonun qoida ekan. Umr to'xtamay o'tib borarkan, o'tgan vaqtimizga achintirarkan. Yoshligimizni tez olib ketib, qadriga kech yetkazarkan. Umrimiz shunday suvdek o'tib borar, yoshlik ummon tubiga cho'kib borar. Hamma hayotda birma-bir adashib, boshi egilib do'zax azobin tortar. Hayotda hamma narsani qadri yo'qoldi, yaqin do'st dushmanga aylanib qoldi. Farzandda ota-onaga mehr yo'qolar, nahotki hayot yana aybdor bo'lib qolar. Kimda ayb, cheksiz savollarga yo'q javob, balki qilmagandirmiz umr bo'yi bir savob. Hayotda yashashga kurashsak bo'lar, Allohdan tavba qilib so'rasak berar. Xayolda yana allaqanday fikrlar, yechib bo'lmaydigan qiyin masalalar. Hammasiga faqat sabr toqat kerak bo'lar. Sabr qilgan inson qiyinchilikni yengar. Yana tong otib quyosh botar, muammolardan to'yib ko'zi yosh qotar. Ota-ona mehriga zor farzandlar bu hayotda ko'p azob tortar. Hayot bu o'tkinchi umr ekan, undagi baxt va g'am taqdir ekan. Sinovlarga ko'nikib yashash hammaga qonun qoida ekan. Umr to'xtamay o'tib borarkan, o'tgan vaqtimizga achintirarkan. Yoshligimizni tez olib ketib, qadriga kech yetkazarkan. Mana yangi kun, baxt berilar, Allohga shukrlar qilib boshlar egilar. Oyni 15 yorug', 15 qorong'u, zulmat ortidan albatta yorug'i kelar. Atrofga nazar solamiz sekin qarab, yolg'on dunyo aldar bizni yolg'onga o'rab. Bitta qog'ozni inson afzal bilib, qadr qimmatini qo'yarkan yo'qotib. Yana qo'llarimizda katta xatolar, gunohlarni yuvishga qilingan tavbalar, isbotsiz berilayotgan cheksiz jazolar, begunoh yuraklarni tinmay azoblar. Yana o'sha odamlar, eski gaplar, ko'zlarni yoshlayotgan o'tli dardlar. Bir kun kelib hammasi unut bo'lar deya inson o'ziga umid bog'lar. Yo'llar uzoq, tunlar uzoq, oxiri yo'q orzular bizga tuzoq. Baribir bu yolg'onchi dunyoda yaxshidan ko'ra yomonlar ko'proq. Mayli, lekin o'tar bugun, kunlarimiz o'tmoqda asta sekin. Qanday bo'lmasin kunni o'tkazish, yaxshi hayotga yana kurashish. Yana o'ylov qo'rquv bosar, bu xatolardan bezib yurak toshar. Sog'inchdan mehriga to'lib qalblar ota-ona duosini olishga shoshar. Hayot bu o'tkinchi umr ekan, undagi baxt va g'am taqdir ekan. Sinovlarga ko'nikib yashash hammaga qonun qoida ekan. Umr to'xtamay o'tib borarkan, o'tgan vaqtimizga achintirarkan. Yoshligimizni tez olib ketib, qadriga kech yetkazarkan. Hayot bu o'tkinchi umr ekan, undagi baxt va g'am taqdir ekan. Sinovlarga ko'nikib yashash hammaga qonun qoida ekan. Umr to'xtamay o'tib borarkan, o'tgan vaqtimizga achintirarkan. Yoshligimizni tez olib ketib, qadriga kech yetkazarkan. Man boks tarixida qolmoqchiman. Nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoni, ruscha qilib, chiroyli qilib aytganda, я хочу остаться в истории бокса.